Assalomu alaykum. Aynadam jumboqli quti yana xonadoningiz mehmoni. Bugungi ko'rsatuvimiz ishtirokchisi kim ekanligiga qiziqyapsizmi? Unda bizdan uzoqlashmang. Toshkentda qoling. Bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni xushovoz xonanda Vohjon Isoqov. Xonanda Vohjon Isoqov 1988-yil tavallud topgan. U tabiatan samimiy, oqko'ngil, ko'ngli ochiq yigit. Vohjon Isoqov bolaligidan san'at olamiga, ya'ni qo'shiq kuylashga qiziqgan. U o'z mehnati, tinimsiz harakatlari orqali omadga erishgan xonandalardan. Vohjon Isoqov ustozlaridan san'at sirlarini qunt bilan o'rgangan, mehnat qilishdan sira qochmagan. U hozirgi kungacha chertib-chertib did bilan qo'shiq tanlashni o'rgandi. Bugungi kunda uning qo'shiqlari kirmagan xonadon topilmasa kerak. Uning sevgilimni qaydan izlay? Senga oshiqman. Dil yarasi. Erkak. O'zimni sevgilim, ona, musofir singlim, eslagin. Begonam, qizim, mensimaganlar, bora olmadim. Ota, Layli, bo'ysinmagan yurak kabi qo'shiqlari shular jumlasidandir. Xonanda jonli qo'shiq kuylashdan hech ham cho'chimaydi. Tarozi tosh bosadigan so'zlari ma'noli. Xalqning ko'ngliga xush yoqadigan cho'g'i baland qo'shiqlarni, ijrolarini yaratishga, muxlislari e'tiboriga havola etishga doimo harakat qiladi. Xonandaning yetuk, to'kis san'atkor hofiz bo'lishiga uning jasur akasi sababchi bo'lgan ekan va u akasidan bir umr minnatdor. Xonanda Vohjon Isoqov san'atkor erkin bo'lishi kerak. Atrofdagilar unga ishonch bildirishi va tanlagan sohasida birinchi o'rinda o'zi harakat qilishi lozim. Ana shunda xonanda rivojlanadi. Unga omad keladi, dedi suhbatlarida. El suygan san'atkor, xushovoz xonanda Vohjon Isoqovni bugungi kunda xalq taniydi, suyadi, e'zozlaydi. Muxlislari uni qadrlaydi. Ha. Xonanda Vohjon Isoqov hozirda eng baxtli inson, eng baxtli ota, omadli, faizli hofiz. Muxlislarining erkatoy xonandasi. Biz xushovoz xonanda Vohjon Isoqovga bundan keyin ham ijodiy parvozlar tilab qolamiz. Xush kelibsiz. Xo'sh, bo'ling. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatlar qanday? Kayfiyatlar zo'r. Taklifdan juda ham xursand bo'ldim. Jumboqli qutni ko'rsatuvini muxlislariga ham alangali salom. Xudo xolasi bugun yaxshi bo'ladi degan umiddamiz endi. Ko'ramiz. Alo bo'ladi. Men hozir sizni ko'rsatuv shartlari bilan tanishtirib o'taman. Mana yoningizda bir nechta qutilar turibdi. Bu qutilar ichiga narsalar berkitilgan. Siz shu quti ichidagi narsani topishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun men sizga bir nechta ta'riflar beraman. Siz har bir ta'rifdan keyin uchta javob variantini aytishingiz lozim. Ta'riflar borgan sari soddalashib boraveradi. Qaysi bosqichda topish esa bu sizning topqirlik mahoratingizga bog'liq bo'ladi. Shu joyda aytib o'taman. Ko'rsatuvimiz tomonidan siz uchun maxsus tayyorlangan sovg'amiz bor. Agarda siz bosqichlardan a'lo darajada o'tsangiz, ushbu sovg'ani qo'lga kiritishingiz mumkin. Xo'p. Mabodo aksi bo'lsa, sovg'adan mahrum bo'lasiz. Kelishdik. Lekin ishonamizki, siz uddalaysiz. Ko'ramiz. Topqirlik mahoratingizni sinovdan o'tkazishga tayyormisiz? Tayyor. Unda boshladik. Marhamat, qutulardan birini tanlang. Qaysi biri? Bir. Demak, birinchi quti. Birinchi bosqichning birinchi tarifi. Uning dumaloq va uzunchoq shakldagilari bor. Ya'ni quti ichidagi narsaning dumaloq va uzunchoq shakldagilari bor ekan. Qutida nima bor?
nima berkitilgan? Mana birinchi tarifni eshitdingiz. Dumaloq, u nima anjom bo'lishi mumkin? Qanaqa u oshxonami yoki bir kiyimmi yoki bir qanaqa bir shunga bir tarif bersangiz? Hozir sizga yordam sifatida, yordamchimiz yordamlarida qutini silkitib ko'rsatishimiz mumkin. Xo'p. Tovushi sizga yordam bo'lishi mumkin. Marhamat. Qattiqroq. Tovush chiqmayapti-yu. Unda silkitingchi. Yumshoq narsa bu menimcha, yumshoq. Xo'p. Tovushidan yumshoq degan fikrga keldingiz. Yumshoq narsa, ya'ni uning dumaloq va uzunchoq shakldagilari bor, ya'ni quti ichidagi narsaning. Aniq javob bo'lmasa taxmin qiling. Birinchi tarif umumiy bo'ladi, bemalol taxmin qilsangiz bo'ladi siz ham. Hozir o'ylab qoldim, dumaloq uzunchoq tarus qovun bo'lardi, o'tdi boshqa narsa umuman. Lagan bo'lishi mumkin. Dumaloq bo'ladi, uzunchoq bo'ladi. Ha. U mundoq-mundoq qilganda qars-qars qilish kerak. Yo'q hech narsa u. Yostiq bo'ladigan bo'lsa, to'rburchi uzunchoq bo'ladi. Dumaloq deb turibsiz. Hozir keltirganlardan birontasini tanlab bering. Yaxshi variantlarni berdingiz aslida. Bormi o'zi ichida? To'g'ri javob? Yo'q, hayr. Siz birinchi javobni bering. Biz keyinroq aytamiz buni. O'sha yostiqcha, kichkina yostiqcha bo'lishi mumkin. Yostiq. Kichik hajmdagi? Yoki o'sha anaqa choynakni tagiga qo'yadigan anu lattachami, shunaqa dumaloq shakldagi bo'lishi mumkin balki. Aha. Shu kelyapti. Xo'p, shunda qaysi biri birinchi? Yostiqcha tanlay qolaylik. Yostiqcha. Kichik hajmdagi yostiq. Dumaloq. Deb o'ylayapsiz? Balki. Dumaloq. Hajmi. Qabul qilaylikmi? Albatta. Demak, siz birinchi bosqichning birinchi tarifiga, birinchi javob variantini yostiq, kichik hajmdagi yostiqcha deb berdingiz, to'g'rimi? To'g'ri. Biz qabul qildik. Javob to'g'ri. Yet. Buraqa oson deb bo'lmadi deb o'ylamadim. Deya olmaymiz. Yet. Javob xato edi. O'zim ham hayron bo'ldim bu. Shukr. Ikkinchi javob variantini berishingiz mumkin. Birinchi ta'rif uchun. Siz bunga menga osonroq bir narsani aytmasakansiz, bu bir toshga o'xshagan qattiq narsami yoki boshqa yeydigan narsami aytmasangiz, men qattiq miyamga nima kirishi mumkin? Uning dumaloq va uzunchoq shakldagilari bor. Xo'p, nima narsa yeydigan narsami, nima u? Yish ham mumkin, iste'mol qilish ham mumkin. Non unda. Qilmaslik ham mumkin. Non bo'lishi mumkin. Non. Qabul qilaylikmi? Albatta. Demak, siz birinchi bosqichning birinchi tarifiga ikkinchi javob variantini non deb berdingiz, biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. Siz yengilroq narsa bersangiz, shunga qarab. Yengilrog'iga yetib olishingiz kerak. Variantlar bersangiz, mabodo variantlar yo'q bo'lsa, biz galdagi tarifga o'tishimiz mumkin. Sizda 3-chi variant bormi birinchi tarif uchun? Ikkita variant berdingiz. Xato edi. Demak, 3-chi variant. Juda qiyin ekan. Hech qanaqa tarifsiz dumaloq uzun desangiz, birinchi tarif umumiy bo'ladi, qiyinroq bo'ladi haqiqatda. Agar 3-chi variant bo'lmasa, biz galdagi tarifga o'tishimiz mumkin. Sizda imkoniyatlar ko'p. Galdagi tarif. Demak, galdagi tarif. Birinchi bosqichining 2-chi tarifi. Undan murabbo va sharbatlar ham tayyorlanadi. Ya'ni quti ichidagi narsadan murabbo va sharbatlar ham tayyorlash mumkin ekan. Demak, bu iste'mol qilinadigan narsa. Yuqorida aytib o'tdik, ta'riflar borgan sari soddalashib, ochiqlanib boraveradi. Mana ikkinchi ta'rifda ancha ochiqlandi. Quti ichidagi narsadan murabbo sharbatlar tayyorlash mumkin. Uzunchoq bo'ladi.
Uning dumaloq va uzunchoq shakldagilari bor. Va undan murabbo va sharbatlar tayyorlash mumkin ekan. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? Ikkinchi ta'rifni eshitdingiz? Uzunmikan, uzun. Uzun. Deb o'ylayapsiz. Qabul qilaylikmi? Tarvuz qovunmikan? Tarvuz qovun bo'lsa, u katta narsa, bu kichkina bu. Jumboqli qutida hammasi bo'lishi mumkin. Mumkinmi? Mumkin. Nomi bilan jumboq. Xo'p. Uzun mu? Yoki tarvuz qovun mu? Uzun bo'la qolsa. Uzun. Deb o'ylayapsiz. Qabul qilaylikmi? Demak, siz birinchi bosqichning ikkinchi tarifiga birinchi javob variantini uzun deb berdingiz. Biz qabul qildik. Javob xato. İkinci javob variantini berishingiz mumkin. Yani yengilroq tarif bering. Demak, sizda ikkinchi tarif uchun ikkinchi va uchinchi javob variantlari yo'q. To'g'rimi? Demak, birinchi bosqichning uchinchi tarifi. Uning erta pishar navlari aprel oxiri hamda mayning boshi bilan tayyor bo'ladi. Ya'ni quti ichidagi narsaning. Tarvuz qovun. Qaysi biri? Bittasini ayting. Siz ham dumaloq bo'ladi, ham uzunchoq deyapsiz. Albatta tarvuz bo'ladi. Tarvuz. Bu taxminmi yoki aniqmi? Aniq. Aniq. Aniq bo'lsa, qutini ochamiz. Rozimisiz? Ochish kerak, albatta. Agar javob variantingiz xato bo'lsa, sovg'a kerak emas. Ko'rsatuv to'xtaydi shu joyda. Rozimisiz? Yoki to'g'ri yoki noto'g'riligini eshitasizmi? Qaysi biri? Topdim u. Topdim deb o'ylayapsiz. Qutini ochaylikmi shunda? Ochamiz. Ko'rsatuv to'xtaydi lekin. Rozimisiz? Roziman, lekin topdim. Noto'g'ri bo'lsa, ko'rsatuv shu joyda to'xtaydi. Lekin topdim deb o'ylaysiz. Demak, qutini ochamiz. Marhamat. Bu chindan da tarvuzmi? Tabriklaymiz sizni. Siz 3-chi tarifdan keyin to'g'ri javobni berib, 2-chi bosqichga o'tdingiz. Lekin topolmadim, o'ylamadim. Topaman deb o'ylamagan deysan. Mana topdingiz. Yo'q. Bundan men bir marta deb murabbo yeb ko'rmaganman tarvuz. Murabbo bilan sharbati qilinadi. Murabbo ham qilinar ekan. Uzunchoq va dumaloq shakllari bor, to'g'rimi? Albatta. O'zim qiziqib uzunchoqidan olib kelib yeb ko'rganman. To'g'ri. Uzunchoqlari do'konlarga chiqib ketdi. Qovunda masalan qandalak bo'lishi mumkin, lekin qovun u boshqa narsa-da. To'g'ri. Xo'p. Demak, ikkinchi bosqich. Marhamat, qutilardan birini tanlang yana. Qaysi biri? Xo'p. Ikkinchi bo'laqasi. Ketma-ketlikda ikkinchi quti. İkinci bosqichining birinchi tarifi. Uni xomligicha yeb bo'lmaydi. Ya'ni quti ichidagi narsani xom holatda yeb bo'lmas ekan. Qutida nima bor? Go'sht bor. Go'sht. Deb o'ylayapsiz. Qabul qilaylikmi? Bittada topgan bo'lsam nima bo'ladi? Qoyil qolamiz. Ofarin deymiz. To'xtabdim ko'rsin. Yo'q. Oching. Ochaylik hozir. Bu yeydigan narsami? Yeydigan narsa. Uni xomligicha yeb bo'lmaydi deyildi tarifda. Siz hozir go'shtni to'g'ri javob deb o'ylayapsiz. Yana bitta yengilroq, bir shunga yaqinroq bir anaqa beringchi imkoniyat. Hozir bu variantni qabul qilaylikmi? Sizda imkoniyatlar ko'p. Imkoniyatlardan foydalanamiz. Qabul qilaylik-a? Ha. Go'sht variantini. Qabul qildik. Javob qani ko'ringlarchi? Afsuski xato. Ana. Ochilganda hozir ko'rsatuv to'xtardi. Biz uni istamaymiz. Xo'p.
ikinci cevap variantını verin. Yine yengilroq tarif verin de. Uni xomligicha yeb bo'lmaydi. Demak, sizda bu tarif uchun ikkinchi va uchinchi javob variantlari yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Urinib ham ko'rmaysiz, taxmin ham bermaysiz shunda. Xomligicha yeb bo'lmaydi, masalan, inson bo'ladi degan bo'lsa, go'sht xomligicha yeb bo'lmaydi. Agar istasangiz, qutini silkitib, ko'tarib ko'rsatishlari mumkin. Silkitib ko'ring. Marhamat. Bunaqasi. Tavuş var. Yaxşı yine tavuş çıkıyordu, doğru mu? Guruç mu ki ne? Guruç. Guruç da hamle geçiyor bu muydu? Nohat, maş, loya. Mesela. Yana bir tesel gittin. Merhaba. Başına, tepeden. Guruç kokşaydı. Guruç. Kabul kuleylik mi? Demak, siz ikinci bosqichning birinci tarifiga ikinci cevap variantını guruch deb berdingiz, doğru mu? Doğru. Biz kabul qildik. Cevap. Doğru mu? Deya olmaymiz. Yani doğru deya olmaymiz. Cevap xato edi. Siz yengilroq tarif bermayapsiz-da. Sizda uchinchi javob varianti bormi birinchi tarif uchun? Birinchi. Hozir. Uchinchi javob varianti bo'lmasa biz yo'q. Galdagi tarifga o'tamiz. Demak, yo'q. Galdagi tarif. Sizda uchinchi javob varianti yo'q, biz galdagi tarifga o'tishga majburmiz. Demak, ikkinchi bosqichning ikkinchi tarifi. Uning turli shaklda tayyorlanganlari bor. Ya'ni quti ichidagi narsani turli shakldagilari bor ekan. Turli shaklda tayyorlanar ekan. Yeydigan narsa. Uni xomligicha yeb bo'lmaydi dedik. Demak, bu iste'mol qilinadigan narsa. İste'mol qilinadi. Xomligicha yeb bo'lmaydi. Uni har xil shaklda qilish mumkin. Tayyorlash mumkin. Tayyorlanganlari bor uni. Tayyorlanganlari bor. Uni turli shaklda tayyorlanganlari bor ekan. Lekin xomligicha yeb bo'lmas ekan. Topolmadim. Boshqa. Demak, sizda 3ta javob varianti yo'q-a? Yo'q. Bu tarif uchun. Birinchi, ikkinchi, uchinchi javob variantlari yo'q, to'g'rimi? Masalan, un bo'ladigan bo'lsa, har xil shaklda qilib yeyish mumkin, lekin siz aytayapsizki, xomligicha yeb bo'lmaydi, uni tayyor shakllari bor deyapsiz. Tayyori bor-a uni? Tayyori bor. Turli shaklda tayyorlanganlari bor. Tayyorlangani bor. Unda unda un. Un. Ha, uni har xil narsa qilib, masalan, sotishadi. Tayyor. Biz masalan, somsa yeyishimiz mumkin. Yerash yeyishimiz mumkin. Bu narsani, quti ichidagi narsani qo'lingizga yetib kelguncha turli shaklda tayyorlanib bo'lgan. Uni faqat xomligicha yeb bo'lmaydi. Xamir deb o'sha. Xo'p, shunda unmi, xamirmi? Xo'p. Ikkalasi ham bir narsa, lekin baribir buni nima deymiz? Xamir deya qolaylik. Xamir. Tayyor xamir bor. Xamir. Lekin yaxshigina tovush chiqdi. Qani? Xamirmi? Yana bitta silkiting. Marhamat. Yo'q, xamir emas. Xamir emas deb o'ylayapsiz endi. Xo'p, shunda uni xomligicha yeb bo'lmaydi, uning turli shaklda tayyorlanganlari bor. Adashyapman-da. Variantlar bormi? Variant yo'q. Variant yo'q. Uchta variant ham yo'q. Unda biz galdagi tarifga o'tamiz. Demak, ikkinchi bosqichning uchinchi tarifi. U 7ta harfdan iborat. Quti ichidagi narsa 7ta harfdan iborat ekan. Insonlar iste'mol qiladi uni. Iste'mol qiladi. Xo'p. Lekin xomligicha yeb bo'lmaydi. Xom holatda yeyilmaydi. Turli shaklda tayyorlanganlari bor ekan.
Xo'sh. Shunda. Kelmayapti, hech narsa kelmayapti. Yana bitta ta'rif bering. Demak, yaqinroq. 3-chi ta'rif uchun sizda javob variantlari yo'q, to'g'rimi? 3-ta javob varianti ham yo'q. Sizda bitta imkoniyatingiz qoldi. Hozir imkoniyatdan to'g'ri foydalansangiz, to'g'ri javobni topa olasiz. Bera olasiz. Diqqat bilan eshiting. Uning lag'monga o'xshab tayyorlanganlari ham bor. Ana sizga sodda ta'rif. Yuqorida xamir, un deb yaqinroq keldingiz to'g'ri javobga. Xamir bo'lsa 5-ta harf. Yaqinroq keldingiz. Quti ichidagi narsaning tarkibi ham shundan iborat. Bu doy 5-ta harf. Guruch masalan. Uning lag'monga o'xshab tayyorlanganlari ham bor. Makaron. Vay, hayolim uchiga ham kelmabdi. Lag'monga o'xshab tayyorlanganlari bor. To'g'rimi? Demak, javobingiz makaron bo'la qolsin. Makaron. Makaron. Deb o'ylayapsiz. 100% to'g'ri. Chunki bu lag'monga o'xshaydigan makaronlarni biz uyimizda ko'proq iste'mol qilamiz. Men yaxshi ko'raman. Yangam qovurib bering, spaget qilib bering deb ko'p aytaman. O'sha makaron 7 ta harf. 7 tami? 100% yutqizsam ketaman. Ko'rsatuv to'xtaydi. Demoqchisiz-da? To'xtasa ham roziman. Sog'i ham kerak. Marhamat, qutini ochamiz. Makaron. Bu chindan-da makaronlar edi. Mana lag'monga o'xshab tayyorlangan variant. Mana bu olqishlar sizga. Rahmat. Siz imkoniyatdan foydalangan holda to'g'ri javobni berib, 3-chi bosqichga o'tdingiz. Demak, 3-chi bosqich. Marhamat, qutulardan birini tanlang. Qaysi biri? 3-chisi. 3-chi quti. Navbatma-navbat keldingiz. Üçüncü bosqichining birinchi tarifi. Bu mahsulot tabiiy yo'l bilan hosil bo'ladi. Xo'p, quti ichidagi narsa mahsulot tabiiy yo'l bilan hosil bo'lar ekan. Qutida nima bor, nima berkitilgan, istasangiz qutini silkitib, ko'tarib ko'rsatishlar mumkin. Marhamat. Yana tovush chiqdi. To'g'rimi? Toshga o'xshagan. Qattiq narsa deb o'ylayapsiz. Qattiq narsa. Xo'p. Bu mahsulot tabiiy yo'l bilan hosil bo'ladi. Eslatib o'taman, biz chalg'itib ham qo'yishimiz mumkin. E'tiborga oling. Xo'p, yana bitta ta'rif bering, topgandek bo'lib turibman. O'shanga qarab javob beraman. Bunga taxminlar yo'qmi birinchi tarifga? Aniq javob bo'lmasa, non deb o'ylab turibman. Non. Non. Bu mahsulot tabiiy yo'l bilan hosil bo'ladi. Non javob variantini qabul qilaylikmi? Yo'q, undan oldin bitta menga ta'rif bering, keyin o'sha. Hozir shu non javob variantini qabul qilsak, tochka qo'yilarida xato yoki to'g'ri ekanligiga. Ammo ayni. Qabul qilaylikmi? Albatta. Qabul qildik. Javob xato. Galdagi javob variantini berishingiz mumkin. Birinchi tarifga, ikkinchi javob varianti. Boshqa tabiiy yo'l bilan. Bu mahsulot tabiiy yo'l bilan hosil bo'ladi. Yana bitta yengillik beringchi. Siz 3-chi bosqichdasiz, yordam sifatida bu mahsulot ham iste'mol qilinadi. Ana sizga yordam. Bu yerda o'sadim. Yerda o'sadimmi? O'sadimmi bu? Yo'q. Tabiiy yo'l bilan olinadi. Demak, insonlar yordamida tabiiy yo'l bilan olinadi, o'smaydi yerda. Yerda o'smaydi.
olinadi. Ya. Xo'sh. Qutida nima bor? Nima berkitilgan? O'zim borib bunda silkitib ko'rsam bo'ladimi? Yo'q. Bu ko'rsatuv shartlariga to'g'ri kelmaydi. Unda siz marhamat. Yana birisi. Tabiiy yo'llar bilan ha. Bu mahsulot tabiiy yo'l bilan hosil bo'ladi. Paydo bo'ladi. Bilmadim to'g'risi. Demak, sizda ikkinchi va uchinchi javob variantlari yo'q. Biz galdagi ta'rifga o'tamiz. Uchinchi bosqichining ikkinchi ta'rifi. Ishlab chiqaruvchilar uni yantoq, paxta gullari bor joylarga olib borishadi. Ishlab chiqaruvchilar uni Ya'ni bu mahsulotni yantoq, paxta gullari bor joylarga olib borishar ekan. Yantoq, paxta, yantoq. Paxta guli, paxtaning guli bo'ladimi? Paxta gullari bor joyga olib borishadi. Bo'ladi. Men to'g'risi dehqonlik ishlariguncha tushunmayman. Chunki dehqonlik ham qilmaganman. O'shaning uchun men kelmayapti. To'g'risi. Bu mahsulotni dehqonlar ishlab chiqarishmaydi aslida. Sizga yordam sifatida paxta gullari, yantoqlar keltirilyapti. Tezroq topishingiz uchun. Ishlab chiqaruvchilar uni yantoq, paxta gullari bor joylarga olib borishadi. Bu mahsulot tabiiy yo'l bilan hosil bo'ladi. Aslida juda oddiy, sodda narsa. Gul, gul, gullar, tosh unda. Tosh, tosh. Tosh deb o'ylayapsiz. Tosh. Qabul qilaylikmi? Qiling. Demak, siz 3-chi bosqichning 2-chi ta'rifiga 1-chi javob variantini tosh deb berdingiz, to'g'rimi? Biz qabul qildik. Javob noto'g'ri. Sizga yordam sifatida aytib o'taman, bu narsa gullarni changidan olinadi. Ana sizga. Juda yetarli yordam. Agar istasangiz, galdagi ta'rifga ham o'tishimiz mumkin. Asalmikin ha? Asal deb o'ylayapsiz. Asal. Xo'p. Ha bo'ldi. Qabul qiling desangiz, biz qabul qilamiz. Oldiga borib qo'yadi, qutini asalari olib kelib, to'playdi, gullar deb aytdiyapsiz. 100% shu asal. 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 O'sha bonkada asal turibdi. Qattiqligidan ham boy tosh deb adashdim. O'sha asal. Bonkaning ichida asal bor. Istasangiz, keyingi ta'riflarni ham eshitib ko'rishingiz mumkin. Eshitmayman, kerak emas. Demak, qat'iy. Javob qat'iy. Qabul qilaylikmi? Qiling. Qabul qildik. Javob. Agar men shuni topa olmasam, 10 ta qo'shiq aytib beraman shu yerda. Mana va'da va'da. Ano ishimga kech qolib ketsam. Tez ochib. Viloyatga ketishingizmi? Kech bormayman viloyatga. O'sha asal topdim men. Tez ochib. Qayerga bormaysiz? Qiziqib ketyapman. Bormayman, o'sha yerda 10 ta qo'shiq aytaman. Oching. Demak, siz asal degan javob variantini berdingiz, biz qabul qildik. Javob to'g'ri. To'g'ri. Oching tez-tez. 10 ta qo'shiq aytishga tayyormisiz? Tayyor. Marhamat, qutini ochamiz. Ochiling. 100% deyildi. Qat'iy ishonch bilan. Sizlar to'g'ri topdi. Asal mi? Albatta. Bu chindan-da asal edi. Mana ko'rdingizmi? Sizni tabriklaymiz. Siz ko'rsatuvimiz g'olibi bo'ldingiz. Yana 2 ta bor-ku. Uni ham topaylik. Yuqorida aytib o'tdik, 3 ta bosqich, demak 3 ta quti ochiladi. 2 tani o'yindan tashqari topib berishingiz mumkin. Ko'rsatuvdan tashqari. Xo'p. Sizni tabriklaymiz. Rahmat. Ko'rsatuv juda ham qiziqarli ekan, qiziqib qoldim. Boshida shu qiziq bo'larmikin, shu o'yinni o'yna olarmikinman deb xavotirda edim. Sizni o'ylashga majbur qildi bu. Shunaqa. O'zi shunaqa bir o'ylaydigan, miyani charxlaydigan bir o'yinlar bilan shug'ullanib turasizmi? Boshqa paytda shug'ullanmaganligim bilindi-da.
ilindi. Endi san'atkor ahli faqat she'r yodlaydi, qo'shiq aytadi, konsertlarga boradi. Bu narsa ham kerak ekan miyani chaqlab turish uchun. Shu. Oldin transportda yetib turardik. Hozir u ham yuvib ketdi, shuning gazetam. Maroqlarni qo'ydik. Bu bizni ancha kamchiligimiz. Rahmat sizga taklif uchun. Xursand bo'ldim. Fikrlar uchun rahmat. Ana endi hayajonli daqiqalar. Ko'rsatuvimiz tomonidan siz uchun maxsus tayyorlangan sovg'amizni qabul qiling. Marhamat. Rahmat. Shirinliklar. Shirinliklar to'plam. Sizlar xursand bo'ladigan bo'lishdi. Endi sizdan qo'shiq tinglaymiz. Xo'p bo'ladi. Aziz muxlis, agarda sizda original fikrlar bo'lsa, bizga yo'llang. Biz buni albatta e'tiborga olamiz. Jumboqli quti ko'rsatuvini ko'rishni istasangiz, bizni shu vaqtda, shu manzilda kuzating. Yana ko'rsatuv orqali ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.